Qurilish bu oddiy bosqich yoki davr emas. Bu jarayon qanchalik darajada sifatli bo'lsa, siz qurgan bino yoki uy shuncha yillar davomida sizga sifatli xizmat ko'rsatadi. Shu bois qurilish materiallarini, xususan shifer tanlash masalasi har doimgidek dolzarbligicha qoladi. Biz sizga 16 yillik tajribaga ega katta korxona Chek Shifer mahsulotlarini tavsiya qilamiz. Rossiya qurilish mahsulotlari o'zining sifati bilan dunyo bozorida nom qozongan. Rossiyani mavzuga nima aloqasi bor deb o'ylaysiz? Hozir tushuntiraman. Gap shundaki, Chek Shifer zavodida ishlab chiqarilgan mahsulotlarning asosiy xom ashyosi Rossiya davlatida ishlab chiqariladi va aynan zavodda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ham rus texnologiyalari asosida tayyorlanadi. Shu bois Chek Shifer sifati bozorda yetakchi. Qurilish qilayotganlar, diqqat qiling. Uyingizni tom qismi sizga uzoq yillar davomida xizmat qilishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, Chek Shiferlarni sizga tavsiya.